Stalbadagi rasmga e'tibor beryapsizlarmi? Mana shu Stalbadagi rasm bu. Mana shu yerda ostanovka bor, ya'ni avtobus bekati bu. Mana. Lekin bu yerda bekat yo'q. Odamlar ana shu yo'lda ustida turib, mana. Ko'rasiz mana, to'planib turgan joy bu ostanovka bu. Lekin ostanovkaning o'zi yo'q. Mana narigi tomonda ham turibdi. Ostanovka ekanligini faqat Stalbaga yopishtirilgan rasmdan bilib olasiz. Navoiy viloyati transport boshqarmasi va yo'lda mana shu ostanovkalarga javob beradigan mutasaddilar. Sizlardan iltimos, mana shu yerga chiroyli qilib, karmashka qilib, ostanovka qurib beringlar xalq uchun. Juda ham qiynalyapti. Avtobus to'xtagandan keyin o'tadigan joy yo'q. Mana ariqni qarang mana. Bu yerga o'ta olmaydi, yo'li chekkasi turadi. Bir ayol o'sha bolasini ushlab o'tiribdi, avtobus bosib qolmasin deb. Mana jarayon mana shu joydan olyapman. Mana shu turganlar hammasi avtobus kutyapti bular. Ostanovkaning o'zi yo'q. Qarang qanday to'planib turibdi. Avtobus to'xtaydi, orqadan bitta polosani yopadi. Juda ham noqulay mana bu tomonda ham mana. Faqat mana shu belgi, mana shu Stalbada yopishtirilgan avtobusning rasmi ostanovka ekanligini belgilab turibdi, tamom. Menimcha hammasi tushunarli bo'ldi. Men o'ylayman, bu yerda bundan ko'pchilikda xabari yo'q. Xabar topishi bilan albatta bunga yechim topishadi. Videoni maksimalni jo'natib qo'yaylik, kattalarning qo'liga tezroq yetib borsin, bizga kamchilik tezroq tuzatib bersin bular. Salomat bo'linglar.